مقص qaychi, شريط لحام skoch, لا بأس hechqisi yo'q, رجع qaytmoq, صوت ovoz, دباسة stepler, معجم lug'at. استخدم المقص لقطع الورق. Qog'ozni kesish uchun qaychini ishlat. أغلقت الصندوق بشريط اللحام. Men qutini skoch bilan yopdim. لا بأس hechqisi yo'q. يمكنك المحاولة مرة أخرى. Yana bir bor harakat qilishingiz mumkin. رجعت إلى البيت في المساء. Men kechqurun uyga qaytdim. صوته مرتفع جدا. Uning ovozi juda baland. أين الدباسة؟ Stepler qayerda? أريد تجميع الورق. Qog'ozlarni birlashtirmoqchiman. أبحث عن كلمة في المعجم. Men lug'atdan bir so'zni qidirmoqdaman yoki qidiryapman.